Assalamu alaykum hakamli hayatlari. Assalamu alaykum opa singillar. Assalamu alaykum. Mana bugun biz Bekobod tumanida Nilufar folklor jamoasi baxtli oila deb nomlangan sahna ko'rishni olib kelganmiz. Marhamat. Tomosha qiling. Bir qo'shni qizga kelganida bir to'xtamga keldi oxir. Bir umr baxtli bo'lsin. Buzilmasin qo'rg'oni,
qo'yni farzandga to'lsin. Hay hay bo'lan jona. Hayot bo'lsa kimning onasi? Do'ppisini otsin osmonga, shukr qilsin o'tgan har onga. Hayot bo'lsa kimning otasi? Hayot bo'lsa kimning onasi? Bukolmaydi, bukolmaydi yelkasini ham, qoqilmaydi tosh yo'llarda ham. Hayot bo'lsa kimning otasi? Hayot bo'lsa kimning onasi? Azizlar, mana ota-onamiz bizlarni ulg'aytirib, voyaga yetkizib, chiroyli to'ylar, tomoshalar qilib o'zlarini albatta 63 yoshlik payg'ambar yoshiga yetib kelganini ham bilmay qopmiz. Barchalaringni onamizni, otamizni shukrona kunlariga taklif etamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Sizni mehr berib siyladi taqdir. Bosgan izlaringiz gullarga to'lsin. Bu kunga yetgan bor, yetmaganlar bor. Payg'ambar yoshingiz muborak bo'lsin. Yoningizga kirdi farzandlaringiz, bo'ladigan shirin dilbandlaringiz, mehringizga mehr qiymatlaringiz. Payg'ambar yoshingiz muborak bo'lsin. Mehringizga mehr qiymatlaringiz. Payg'ambar yoshingiz muborak bo'lsin. Qarang yoshlar, sizdan ibrat olgaydir, bilmaganin sizdan so'rab bilgaydir, do'sti yorlaringiz ushlab kelgaydir. Payg'ambar yoshingiz muborak bo'lsin. Do'sti yorlaringiz ushlab kelgaydir. Payg'ambar yoshingiz muborak bo'lsin. To'ylar ko'rib nogoh kelsa yutib, vafoli yoringiz qo'lidan tutib, qancha davrlardan oldingiz o'tib. Payg'ambar yoshingiz muborak bo'lsin. Qancha davrlardan oldingiz o'tib. Payg'ambar yoshingiz muborak bo'lsin. Payg'ambar yoshingiz muborak. Barchasiga bardosh beraman. Lik otamni, lik onamni qilgin ehtiyot. Biz ularni yaxshi ko'ramiz. Olichaning ayrisi, yalla jonim yalla.
Toshkent viloyatining Nilufar folklor etnografik xalq jamoalarining chiqishiga guvoh bo'ldik hozirgina. Ujonlarimiz ko'z tegmasin zavq-shavqlariga. Va biz hakamlar hay'ati e'tiroflariga quloq tutamiz. Marhamat. Har doimgidek xursandman. Onalarimizni ko'rib, bu meni onaxonlarim. Toshkent viloyatidan bo'lganim uchun albatta men o'zimga yaqin ko'rinadi bular. Ularni faqat men maqtashim mumkin. Shunaqa har doim sahnalarda shunaqa gullatib yursin, salomat, omon bo'lsin. Rahmat. Men ham qo'shimcha qilmoqchiman. Avvalambor mana shu yoshda shu sahnaga chiqib shunaqa harakat qilib turishni o'zi katta bir mahorat. Men o'ylaymanki, keyingi xudo xolasa chiqishlarida repertuarlarini bir yangilab, yana bir yangiliklar olib kirsalar, bundan-da a'lo nur bo'lardi. O'zi onalarini hozir qarab turibman, har birlarining yuzlarida nur yog'ilyapti. Albatta, bularga men faqat bitta so'z aytaman. Har doimgidek omad tilayman va olg'a qadam. Rahmat. Endi sahnamizga Toshkent shahar Nodira begim folklor etnografik xalq jamoasini taklif etamiz. Marhamat. Yeah.
yaxshi qiz. Rozi bo'lganingiz alomatiga qo'lingizga bitta ajoyib uzum taqsam. Rostdanmi? Albatta-da. Bu yerda zargar bormi? Zargar. Ha, men zargar. Men zargarman, zargarman. Zargarman, zargarman, qo'limda oltin kumush. Taqinchoqlar yasasa, mazmuni o'tar turmush. Bu qora oqandi, qo'l bo'ynida yaltirar. Bu qora oqandi, qo'l bo'ynida yaltirar. Qilgan ishim mahsuli, chiroqdan sadir kular. Qilgan ishim mahsuli. Begim, atlas olib beraman degandingiz-ku? Ha, olib beraman. Qani, ko'rsat. Ana, atlas kelibdi. Sizni etiklaringiz yaxshimi sifati? Etigimni xaridorlari juda ham ko'p. O'zingiz ko'ring bo'lmasa. Bir ko'ray do'stim sifatiga kafilmi? Kelin bilan maqtanma. Sifatiga kafilmasa. Yaşı küllerdeki Kilip ayı alıp kalayım Yaşı küllerdeki
Sahnada faqat yoshlardan tashkil topgan, yoshlardan tuzilgan Nodira begim xalq folklor etnografiya ansambli bo'ldi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Demak, Toshkent shahrining Nodira begim folklor ansambliga e'tiroflarni tinglaymiz. Marhamat. Этот год – год молодежи и бизнеса. Поэтому Ташкент, конечно, отличился этим. Мы увидели молодежный фольклорный коллектив и увидели, чем они занимаются – бизнесом. Кто атласом, кто печет лепешки, кто золотом. Поэтому удачи, ваш год – год молодежи, поэтому я желаю только удачи и вперед. Shuning bilan jamoalarning ijodiy chiqishlari o'z nihoyasiga yetdi. Biz barcha jamoalarga muvaffaqiyat tilaymiz va hakamlar hay'atiga baholarni hisoblab, kamchiliklarni hisoblab, g'oliblarni e'lon qilish uchun ruxsat beramiz. Ular muhokamaga kirib ketishadi. Biz esa taqdirlash marosimini, ya'ni taqdirlash daqiqalarini intizorlik bilan kutib qolamiz. Barchaga omad. Va nihoyat, hurmatli muxlislar, aziz ishtirokchilar, hakamlar hay'ati a'zolari uzoq tortishuvlardan keyin, uzoq muhokamalardan keyin mana huzurimizga qadam ranjida qilishdi va hozir biz nominatsiyalarni e'lon qilishdan oldin hakamlar hay'ati raisi O'zbekistonda hamda Qozog'istonda xizmat ko'rsatgan artist Azmaka Mullaxonovga yuzlanamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli ona zamin ohanglari, folklor jamoalari qatnashchilari. Mana ko'rik tanlovimiz ham nihoyasiga yetdi. Lekin haqiqatan ham juda bir mas'uliyatli, ayniqsa hakamlar hay'atiga juda ham bir nima deydi endi jamoalarimiz juda ham bir-biridan go'zal. Shuning uchun ham bularni baholash mas'uliyati juda ham og'ir bo'ldi bizga. O'zi aslida birinchi o'rin bitta, ikkinchi o'rin bitta va uchinchi o'rin bitta bo'lishi kerak edi. Lekin biz ishtirokchilarni ko'rib, qanaqadir bir vijdonan bunga yondashish uchun ham shu o'rinlarni bo'ldik. Birinchi o'rin bitta, ikkinchi o'rin ikkita va uchinchi o'rin uchta bo'ldi. Va mana shu gapimni so'ngida shuni aytmoqchimanki, bu asosan ko'rik tanlovga kelib qanaqadir sovrindor bo'lish emas, bunda qatnashsam bir juda ham bir katta baxt deb o'ylayman. Chunki bizni ota-bobolarimizdan qolgan qo'shiqlarimiz, ota-bobolarimizdan qolgan urf-odatlarimizni ko'rsatib, mana yosh avlodga olib kelib, buni televideniya orqali ko'rsatish bu juda ham bir faxrli narsa deb o'ylayman, faxrli bir kasbga qo'l urgansizlar. Shuning uchun barcha ishtirokchilarga muvaffaqiyat tilayman. Faqatgina endi bu mard maydon deydi. Shuning uchun bu yerda albatta o'ziga qaragan o'sha birinchi o'rin, ikkinchi o'rin, uchinchi o'rinlar bo'ladi. Lekin o'rin olmaganlar ham kayfiyati tushish kerak emas. Harakat qilib, keyingi safar o'sha yaxshi-yaxshi o'rinlarni olishga sazovor bo'ladi degan umiddamiz. Shuning uchun barchalarga omad tilayman, sog'lik tilayman, salomat bo'linglar va mana shunaqangi xayrli ishlarni san'atimiz yo'lidagi mana shunaqangi bizni folklor yo'nalishdagi san'atimizni rivojlantirishda o'zingizlarni doim hissalarni qo'shishingizda muvaffaqiyat tilab qolaman. Sog'lik salomatlik tilayman, salomat bo'linglar.
Teşekkür. Taqdirlash marosimini tashakkurnomalardan boshlasak, go'zal boshlanadi deb o'ylayman. Albatta, albatta. Demak, taqdirlash marosimimizni boshlaymiz va sahnaga ishtirokchilarimizni taqdirlash uchun O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti dramatik teatr va kino san'ati kafedrasi professori, O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiyisi Munavvara xonim Abdullayevani. Hamda O'zbekiston xalq artisti, O'zbekiston Davlat xoreografiya akademiyasi prorektori Rushana xonim Sultonovalarni taklif qilamiz. Marhamat. Demak, nominantlarni e'lon qilamiz. Andijon viloyati bedana folklor etnografik xalq jamoasi tashakkurnoma bilan taqdirlanadilar. Qarshigilar. Qashqadaryo viloyati chiroqchi chiroqchilari folklor etnografik xalq jamoasi tashakkurnoma bilan taqdirlanadi. Ishtirokingiz uchun tashakkur. Navoiy viloyati Nurjahon folklor etnografik xalq jamoasi tashakkurnoma bilan taqdirlanadilar. Rahmat. Namangan viloyati Yalama yorim folklor etnografik xalq jamoasi tashakkurnoma bilan taqdirlanadi. Surxondaryo viloyati Dashnobod anori folklor etnografik xalq jamoasi tashakkurnoma bilan taqdirlanadilar. Xorazm viloyati Muborak folklor etnografik xalq jamoasi tashakkurnoma bilan taqdirlanadi. Muborak bo'lsin. Rahmat. Toshkent viloyati Nilufar folklor etnografik xalq jamoasi tashakkurnoma bilan taqdirlanadi. Ishtirokingiz uchun rahmat. Toshkent shahar Nodrabegim folklor etnografik xalq jamoasi tashakkurnoma bilan taqdirlanadi. Muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Demak, tashakkurnomalar o'z nihoyasiga yetdi. Biz o'rinlarni e'lon qilamiz. 3-o'rin. Qoraqalpog'iston Respublikasi Miras folklor etnografik xalq jamoasi 33 ball bilan 3-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Yana bir 3-chi o'rinimiz Jizzax viloyati
Jizzax viloyati Bog'don folklor etnografik xalq jamoasi 3-o'rin 34 ball bilan. Va rahmat. Va yana bir 3-chi o'rinimiz bor. Farg'ona viloyati Chodir jamoal folklor etnografik xalq jamoasi 34 ball bilan 3-chi o'rinni qo'lga kiritishdi. Bu vaucherimiz 3-chi o'rinni qo'lga kiritgan barcha jamoalar uchun. Qarshi chap qo'yasizlar. Rahmat, rahmat, rahmat bo'lsin. Uchinchi o'rinlarni taqdim etib bo'ldik. Ustozlarimizga o'z tashakkurimizni izhor etamiz. Marhamat, ustozlarimiz loyihani egallashi mumkin. Albatta, ko'rinib turibdiki, hakamlar hayotiga oson bo'lmagan. Shunday ekan, biz ikkinchi o'rinlarni e'lon qilishni boshlaymiz va ikkinchi o'rin sovrindorlarini taqdirlash uchun sahnaga O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Toshbolat Matkarimov hamda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Sayyora xonim Qoziyevalarni taklif etamiz. Marhamat. Raisimiz aytib o'tganlardek, ikkinchi o'rinimiz ikkita. Va ana shu ikkita ikkinchi o'rinni hozir e'lon qilamiz. Demak, Samarqand viloyati Chavqi folklor etnografik xalq jamoasi 37.4 ball bilan ikkinchi o'rinni qo'lga kiritishdi. Ikkinchi o'rinimiz Sirdaryo viloyati Sayxun yigitlari folklor etnografik xalq jamoasi 36.4 ball bilan ikkinchi o'rinni qo'lga kiritishdi. Va ushbu vaucherimiz ikkinchi o'rin sohiblariga taqdim etiladi. Uni o'zaro kelishgan holda bo'lib olishadi degan umiddamiz. Rahmat, tashakkur bildiramiz. Va ustozlarimizga alohida tashakkur. Rahmat, ishtirokingiz uchun marhamat, joyingizni egallab olishingiz mumkin bo'ladi. Shahboz aka va nihoyat hayajonli daqiqalar. Albatta, Nodirxon, eng hayajonli daqiqalar. Birinchi o'rin sovrindorlari, menimcha ular allaqachon bilib bo'lishdi va ularni e'lon qilishdan oldin sahnaga O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirining birinchi o'rinbosari Tajixanov Avazxon Bahodirovichni hamda hakamlar hay'ati raisi O'zbekiston va Qozog'istonda xizmat ko'rsatgan artist Azim aka Mullaxonovni yana bir bor taklif etamiz. Marhamat. Va Nodirxon, ijozat bersangiz birinchi o'rinni e'lon qilsam. Birinchi o'rin sohibi Buxoro viloyati Qarsi Orifon.